Keling, bizada ham nonlar bor. Bizdan ham oling. Yo'q, okamlardan olaman. Rahmat. Assalomu alaykum. Aka, ikkita solib bering. Aka, o'zi to'rtta qoldi. Hammasini olib qo'ya qoling. Bera qoling, aka. Ana aka, osh bo'lsin. Rahmat, aka. Salomat bo'ling, kelib turing. Ey, Xudoga shukur. Bugungi nonlarimni ham sotib bo'ldim. Endi uyga ertaroq ketaman. Man yaqini, man seni tushunmadim. Nonni bitta novvoyxonadan olib chiqib sotsin. Odamlarni sehrlab qo'yganmisan? Man hali 10 ta ham non sotmadim. 40 ta shu noningni ko'zimni oldida sotib yubording. Astag'firulloh deng. O'zingizni bosib oling. Eng qizig'ichi, nimaga san yo'q bo'lsang ham odamlar sani kelib so'raydi? Buni sababi, assalomu alaykum, ada. Aniq biluvdim shu yerdaligingizni. Uyga kirsam, yo'q ekansiz. Iye, tinchlikmi? Nega kayfiyating yo'q? Kenja farzand bo'lib, pensiyaga chiqqaningizdan beri yoningizga kiraman deb har xil kasblarni qilib ko'rdim. O'xshamadi. Nonvoyxonam ham bir kun savdosi bo'lsa, bir kun bo'lmayapti. Pensiyangizni ham ro'zg'orga ishlatib qo'yyapsiz. Mani kechiring, ada. Ha, bolam, ha. Hamma topganim sallaniki-yu. Ha, man go'rimga olib ketarmidim? Qani, o'g'lim, qo'lingni duoga och. Ilohi omin. Novvoylik kasbini tanlabsan, Olloh sani eng azizlardan qilsin. Odamlar sani noningni uzoq uzoqlardan qidirib kelishsin. Doimo omadu baxtingni bersin. Allohu akbar. Baraka top, o'g'lim. Siz ham otangizni duosini olganmisiz? O'zim man sizlar uchun ishlayapman. Savdamni ham mazasi yo'q. Qachon pul bo'lsa, o'shanda olib kelib beraman. Bezovta qilmayman, hadi. Men dadamdan boyman, chunki dadam bor. Izlarimni izlab yurgan qadam bor. Baxtim ko'rolmagan qancha odam bor. Dadasini davrida boy deganlar. Men dadamdan boyman, chunki dadam bor.